assalomu alaykum aziz tomoshabin iltimos video roliklarimiz keng tarqalishi uchun layk like tugmasini bosib bizni kanalga obuna bo'lishdan yodingizdan chiqmasin tobut odamlar yelkasiga qo'lma qo'l borar bir qizaloq nimalar bo'layotganini tushunmay dadajon men ham boraman deb ergashib yig'lamaganini yig'latib ham qizaloq otasini qayerga olib ketishayotganini bilganida shunday dermidi mayitni qabristonda qo'yib kelishdiki qizaloq yig'idan to'xtamadi har bir erkakka yopishib dadasini so'rar edi dadajonim qani nimaga sizlar bilan kelmadi ammo hech kim unga dadajoningni ko'mib keldik deb deyolmasdi yuragim to'la sabrim chidamay unga bir nimalar degim keldi asta borib qizchaning qo'lidan tutdim u umid bilan menga tikildi ko'zlarini ichi qizarib yuragi kuyib lablari yorilib ketibdi bir chekkaga boshladim u savollarga javob beradigan odamni topib olgandek jon deb menga ergashdi suv ichirdim sal o'ziga keldi pinjimga tikilib og'ir xo'rsindi allohni bilasanmi qizim dedim barmoqlarim bilan sochlarini taradim u menga shoshib qaradi da olloh bitta dadajonim aytgan edi beyrongina qilib dadajoning shunday degan bo'lsa u solih odam ekan dedim eslab ko'rchi dadajoning yana senga nima degandi ollohning aytganini qilish kerak ey barakalla dedim unga men sen o'ylagandan ham aqlliroq qiz ekansan dadajoning to'g'ri aytibdi allohning aytganini hamma qilish kerak mana alloh dadajoning oldiga chaqirdi dadajoning ollohning aytganini qilib ho'p deb ketdi lolaning adasini lolaning dadasini nega chaqirmadi bunaqa deb bo'lmaydida qizalog'im olloh o'zi xohlagan odamlarni chaqirib oladi sening dadajoningni xohlabdimi shunga chaqirib oldi olloh dadajonimni yaxshi ko'radimi bo'lmasam chi senday qizchasiga ollohni tanitadiyu yo, yomon ko'radimi olloh jannatga turadimi voh jannatniyam bilasanmi bilaman dadajonim aytgandilar ollohni aytganini qilsang jannatga tushasan degandilar aytdimku dadajoning rostdan ham solih odam ekan dadajonim qaytib keladimi ana xolos jannatga hamma kirsam deydi sen qaytib kelishingni xohlaysanmi u yerda dadajoning kasal bo'lmaydimi bo'lmaydi oyim bilan ko'rgan boramizmi olloh xohlasa borasizlar qizim qachon boramiz olloh chaqirganda asalim qachon chaqiradi bunisini bilmadim qachon chaqirishini ollohning o'zi biladi lola dadajonimni so'rasa jannatga ketgan deyman ha inshaalloh shunday degin dona qizim endi menga aytchi dadajonsi jannatga ketgan qizlar yig'laydimi yig'lamaydimi u ikkilanib bosh qimirlatdi yig'lamaslikka va'dasini oldi uch kun a'za ichida qizchani kuzatdim u yig'lamadi video roliimiz yoqqan bo'lsa albatta layk like tugmasini bosing va kanalimizga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin avvalo rahmat keyingi ko'rsatuvlarda ke ko'rishguncha xayr azizlarim ollohga